assalomu alaykum qadrli muxlislar oyni tadqiq qilish jarayoni davom etayotgan so'nggi bir necha o'n yillik mobaynida tabiiy yo'ldoshimiz sathida ancha muncha chiqindi yig'ilib qoldi yaqinda yana bir necha ishdan chiqqan o'zi yurar apparatlar uyumi bu chiqindilar qatoriga qo'shildi biz oyda jami qancha chiqindi to'planganini aniq bila olamizmi funsn ilmiy kanali ushbu savolga javob berdi qancha chiqindi borligini aniq aytish qiyin biroq oydagi barcha texnik tashlandiq chiqindilarni yig'sa ular yerda taxminan bir yuz sakson bir ming kilogram toshni bosgan bo'lar edi har holda vikipediyada shunday deyilgan nasa bosh salnomachisi uilyam barrining so'zlariga qaraganda bu raqam haqiqatga yaqin bo'lib ayniqsa oyda bir necha yirik matohlar xususan beshta oy avtomobili roverlar qoldirilib ketilganini inobatga olinsa unga ishonish mumkinligi oydinlashadi oydagi chiqindilarning asosiy qismi 1969-1972 yillarda apalon dasturi doirasida oyga qadam bosgan astronavtlar tomonidan qoldirib ketilgan qolgan barcha chiqindilar esa aqsh yevropa ittifoqi rossiya yaponiya hindiston va boshqa mamlakatlarning qachonlardir oyga yuborgan uchuvchisiz uç apparatlarining qoldiqlaridir eng birinchi chiqindilar oy sathini o'rganish ilinjida uchirilgan ilk zondlar bo'lgan edi bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yillargacha kelib urilgan asteroidlar soniga ko'ra oy sirtini qandaydir suzib yuruvchi qum uyumlaridan iborat bo'lsa kerak degan fikr bor edi o'sha ilk zondlar inson qo'li bilan yasalgan harakatlanuvchi apparatlar oy sirtiga bemalol qo'na olishini va yuza bo'ylab harakatlanishini mumkinligini ko'rsatib bergan shuningdek oyda orbital apparatlar ya'ni uning atrofida uchib yurib tadqiqot olib borgan va yakunda ishdan chiqqan hamda oy sirtiga qulagan apparatlar g'arami bor so'nggi paytlarda o'chirilgan apparatlar endilikda asosan regolit tarkibini o'rganish va suv izlash bilan shug'ullangan masalan el kross vodorod qidirish bilan mashg'ul bo'lgan nasa astronavtlariga keladigan bo'lsak ularning oyga parvozi avval boshidan shunday rejalashtirilganki ortga qaytishda hech qanday ortiqcha narsani yuk qilib olmaslik kerak edi ishlatilgan barcha narsa o'sha joyning o'zida tashlab ketilgan bundan maqsad parvoz uchun eng zarur narsa yoqilg'ini tejash bo'lgan qo'yilgan asosiy vazifa astronavtlarni oyga eltish zarur namunalarni olish va yana ortga bexatar qaytishdan iborat bo'lgan nasa nuqtai nazariga ko'ra oyda qoldirib ketilgan narsalarni chiqindi deb emas uzoq muddatli eksperiment obyekti deb qaraladi unga ko'ra olimlar keyinchalik ushbu narsalarni tekshirish orqali vakuum va kosmik nurlanishlarning bu materiallarga qanday ta'sir qilganini o'rganish mumkin ekan rejaga ko'ra kelajakda oyga doimiy baza barpo etilgach va u yoqqa sayyohlar qatnay boshlaganidan so'ng apolon kemasining qo'ngan joyi muzeyga aylantirilar ekan qadrli muxlislar agar video sizga yoqqan bo'lsa kanal rivoji uchun layk like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling